Ha, operator, ketdikmi? Qalay? Assalomu alaykum, qishloqdoshlar, sog'lar, yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Endi ust boshlar chang, ishdamiz. Ana bugun, xudo xohlasa, шпаклёвка larni hammasi keldi. Assortimentlari katta. Кафельный, плиточный, hammasi kerak bo'ladi. Ana Megamixdan shu kun kelib tushirdik, xudoga shukur, клей larimizdan, gipsokartonlarimiz. Ana o'zlari ham olib qo'ying. Assortiment katta. Ichkarida ishlayotgan yoki oyna qo'yib yuvayotgan opa singillarimizga uchun ham suturmakalarimiz keldi, леса larimiz anaqamiz chiqib bemalol yengilgina. Endi ko'pchilik akalarimiz hozir ishda, uzoqda, safarda, ayollar o'zi uchun ana suturmakalar. Usta akalarimiz uchun Megamixlarni шпаклёвка lari keldi. Olib qo'ying, assortiment qana kattaligini, ko'pligini. Ana bu super finishi. Megamix zavodiniki. Buni ham ko'rsatib o'taylik. Ko'p akalarimiz bundan ishlatishadi. Asosan keraklari. Finish. Mana bu ketdik. Yana o'sha prezident temasi. Kimga kerak bo'lsa. Uzunligi 14 ga 4,5. Bemalol yomg'irdan, qishdan chiqib ketsa bo'ladi-da, qor, yomg'ir hammasini yopadi. Endi bu yoqlarda hammasi o'zimizniki. Bu yoq videoga olib turmasak ham bo'ladi. Бочка larimiz assortiment hammasi shu yerda. Kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. To'g'ri, xizmatga. Давай, okey.